Qalpog'iston yana rivojlanish kerak. Bu yerda odamlarning yaxshi yashash uchun bor imkoniyatdan unumli foydalanishni bugungi murakkab davrning o'zi ham taqozo etmoqda. Bu mamlakatimiz prezidentining Qoraqalpog'istonga qilgan tashrifida aytilgan fikrlar edi. Haqiqatan ham Qoraqalpog'istonda imkoniyatlar ko'p, ularni amalga oshirish, ijtimoiy-iqtisodiy sohalarni rivojlantirish orqali odamlarning turmushini yaxshilash, yangi ish o'rinlarini yaratib, kambag'allikni qisqartirish asosiy vazifaga aylangan. Prezident e'tiboriga havola qilingan taqdimotlarda ana shu rejalarning aniq muddatlari ko'rsatib o'tildi. Masalan, birgina joriy va kelgusi yillarda Qoraqalpog'istonda 12 trillion so'mdan ortiq bo'lgan 1700 dan ziyod investitsiya loyihalari amalga oshiriladi. Bunga 496 million dollarlik xorijiy sarmoya ham jalb etiladi. Maqsad faqat markazlarni emas, balki eng chekka hududlarni ham rivojlantirishdir. Muhimi tashkil etiladigan yuzlab korxonalarda 38 mingga yaqin qoraqalpog'istonliklarning doimiy kasb-ukorga, daromadga ega bo'lishiga imkon yaratilmoqda. Taqdimotlardan bilish mumkinki, bunda kooperatsiya asosida ishlarni tashkil qilishga alohida urg'u qaratilgan. Davlatimiz rahbari Qoraqalpog'iston Respublikasida qishloq xo'jaligini rivojlantirish, bunda ayniqsa suv resurslaridan unumli foydalanish bo'yicha olib borilayotgan ishlarni tanqidiy tahlil qildi. Amalga oshirilishi lozim bo'lgan aniq vazifalarni belgilab berdi. Ma'lum bo'lishicha, joriy va kelgusi yillarda hududda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarni o'zlashtirish ko'rsatkichi ham oshib boradi. Masalan, bu raqam 2020 yilda 214 million dollarni tashkil qilsa, 2021 yilda ayni natijalar 280 1 million dollarga yetadi. Bunda eksport dinamikasining o'sib borishini ham ko'rishimiz mumkin. Ishsizlar, ayniqsa yoshlar va xotin-qizlarni Nukusda tashkil etiladigan Ishga marhamat mono markazi negizida kasb-hunarga o'rgatiladi. Qoraqalpog'istonda kichik biznes va tadbirkorlikni yanada rivojlantirishga qat'iy kirishiladi. Buning uchun barcha zarur choralar ko'riladi. Taqdimotlarda ana shu maqsadlar va ularning natijalari raqamlarda ko'rsatib berildi. Davlatimiz rahbari ushbu amaliy choralar va ularning natijalarini odamlar real hayotda ko'rish lozimligini ta'kidlar ekan, bu bo'yicha mutasaddilarga ko'rsatmalar berdi.